ayollarda xizmatda bo'lishni niyat qilgan. Qoraqalpog'iston Respublikasidan tashrif buyurgan betakror ovoz egasi. Qolaversa, o'zining chiroyli ovozlarida O'zbekiston milliy terrorli kompaniyasining Zo'r TV kanalida, Karavan TV kanallarida, Wi-Fi kanallarida, Yoshlar kanalida va Navo kanallarida o'zining chiroyli kliplari bilan elimizga, yurtimizga ma'lum mashhur bo'lib kelgan ustozoda san'atkorlarimizni duolarini olgan qarsagiylar bilan Qoraqalpog'iston Respublikasidan tashrif buyurgan Osmon Navruz guruhi. Osmonjon keling. Bu yigit 800 kilometr kelgan. Sizlarni qarsagiylar katta qo'rg'onchi bo'lmayaptida. Ustoz san'atkorlarimizni otajon Xudoyshukurov, Bobur va juda ko'p san'atkorlarimizni duolarini olgan, o'zining chiroyli niyatlari bilan el yurti xizmatida bo'lgan Osmon Navruz guruhi. Ashula aytaman jonimni qiynab, ortimdan odamlar kulmasin deya. Shukrki jonim bor, jonli aytaman, jonsiz qo'shiqlarga kunim qolmasin deya. Kutib oling, bu oqshom erta tonggacha xizmatinglarda Qoraqalpog'iston Respublikasining farzandi Osmon Navruz. Navruz, Navruz, Navruz. Rahmat. Azamat Usmonov akamizga bitta farzandli bo'lsa. Rahmat. Avvalambor assalomu alaykum aziz mehmonlar. Barchasi mana to'yga muborak bo'lsin deymiz. 4 yoshga baxt tilaymiz. Otasiga, onasiga, el yurtiga xizmat tegadigan kelin kuyovlar bo'lib yetishsin. To'y bo'larga ham to'ylar muborak bo'lsin. Ilohim kattayib shunaqa to'y berish, otasiga, onasiga bosh-bosh bo'lish hammangizga nasib qilsin. To'ylar muborak bo'lsin. Endi sho'x-sho'x davra bilan boshlaymiz. Raqqosamiz sizlar uchun xizmatda. Davom qilamiz, qo'shib boramiz.